Ularning har birini ikkitadan ayoli bo'lajak. Ularning ayollarining sonlarining suyaklari ko'rinib turadi. Omiydi. Aql bovar qilmaydi. Qanday qilib iligi ko'rinib turadi sonidan? Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdimi? Qur'onda aytilindimi? Tamam. Bizning aqlimiz yetishi shart emas, birodarlar. Endi qiziq chiqyaptimi? Ularning oralarida, jannatiylarning oralarida ixtilof va gunohkudurat bo'lmaydi. O'zichi atrofimizdagi odamlarga nisbatan qalbimizda birortasiga gunohkudurat, xafagarchilik bo'lmasa, bu huzur bu. Bu huzurda Alloh taolo jannatda bo'ladi deb aytyaptimi? Demak, bir insonning qalbi pokiza bo'lishiga dunyoda odamlarga nisbatan rohat ekan.